Axborot texnologiyalari bilan bog'liq xurujlarning oldini olish va kiberxavfsizlikni ta'minlash maqsadida maktablarda targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Bugungi globallashuv davrida internet tarmog'i rivojlanib, nafaqat insonlar uchun keng imkoniyatlar yaratmoqda, balki xavf o'choqlaridan biriga aylanib bormoqda, ya'ni kiberjinoyatlar soni ortmoqda. Shu bois axborot xavfsizligi darajasini oshirish va yuzaga keladigan kiber tahdidlardan xabardor qilish maqsadida Uchtepa tumanidagi 81 sonli maktab o'quvchilariga internetdan to'g'ri foydalanish va kiber xavfsizlik bo'yicha tushunchalar berildi. Ayrim fuqarolarni shu kiber jinoyatchilikka tushib qolayotgan holatlari ham bor. Shunday holatlardan oldini olish, kiber xavfsizlik qoidalari, o'quvchilarni internetdan to'g'ri foydalanishlari, ilm yo'lida ham, o'zlarini bilimlarini oshirish yo'lida foydalanishlari, to'g'ri maqsadlarda foydalanish bo'yicha mana 5 sinflardan bugun targ'ibot tadbir ishlari olib borilyapti. Umuman mobil telefondan foydalanish juda ham keng tarqalgan. Hatto ota-onalarimiz farzandlariga telefonlarni berib qo'yishadi. Farzandlar bilib-bilmay turli saytlarga kirib qolishi mumkin, turli xildagi noto'g'ri o'ziga yoshiga to'g'ri kelmagan narsalardan foydalanishlari yoki mana shunday qanaqadir kodlar kelgan taqdirda o'sha kodlarga terib olish holatlari bo'ladi. Natijada o'sha plastik raqamlardan ham pullarni yechib olish kabi noxush holatlar ham uchrab turibdi. Buni biz ijtimoiy tarmoqlarda ham eshitib boryapmiz. O'ylaymanki, bugungi tadbir ana shu noxush holatlarni oldini olishga qaratilgan. Kiber jinoyatchilik tushunchasi axborot kommunikatsiya texnologiyalari vositalaridan foydalangan holda virtual tarmoqda virus va boshqa zararli dasturlar, qonunga zid axborot tayyorlash va tarqatish, hakerlik hujumi, veb-saytlarga noqonuniy kirish, firibgarlik, kredit kartochkalarini raqamli hamda bank rekvizitlarini o'g'irlash va boshqa turli huquqbuzarliklar bilan izohlanadi. Chilonzor tumanidagi 101 maktabda bo'lib o'tgan tadbirda ham yuqoridagi holatlar yuzasidan o'quvchilarga tushuntirish ishlari olib borilib, videoroliklar namoyish etildi. Uchtepa tumani hamda Chilonzor tumanida joylashgan bir qator umumta'lim maktablari o'quvchi yoshlari hamda o'sha o'qituvchi jamoalar o'rtasida aynan shu hozirgi kunda dolzarb bo'lgan kiber xavfsizlik, kiber tahdidlarda ularni jabrlanib qolish holatlarini oldini olish va ularga zarur tavsiyalar berib, o'zimizda zarur tavsiyalarimizni berib kelmoqdamiz. Ushbu tadbirlarning asosiy maqsadimiz bu o'sha yosh avlodda kiber gigiyena shakllantirish va keyinchalik o'zining xizmat faoliyatlarida yoki oilalarida ushbu fikr mulohazalarni bildirgan holda aynan shu hozir ko'p uchrayotgan bank plus kartasidan mablag'larni o'g'irlanishi, talon-toroj qilinishi yoki shu yoshlar o'rtasida kiberbullying kabi tahdidlarni domiga tushib qolmaslik va ularda ushbu holatlarda qanday harakatlar sodir etishi xususida o'zimizda zarur tavsiyalarni berib keldik. Hammamizga ma'lum, internet rivojlangan davrda yashayapmiz. O'quvchilarimiz asosan ko'pchilik o'quvchilarimiz, aynan aksariyat o'quvchilarimiz mana shu 5-sinf, 4-sinf yoshidagi o'quvchilarimiz internetdan foydalanishni boshlashmoqda. O'ylaymanki, bugungi tadbirda berilgan har bir ma'lumot o'quvchilarimiz uchun albatta foydali bo'ladi va o'quvchilar bu ma'lumotlarni o'z yaqinlariga, oila a'zolariga yetkazib berishadi. Bu bilan biz ham kiber jinoyatchilikni oldini olishga hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Bugungi zamonaviy dunyoda ma'lumotlar va axborot tizimlari rivojlanmoqda va bu o'z navbatida odamlarni yanada hushyorlikka chaqiradi. Rayhona Toshpo'latova va Jahongir Muhammadjonov, poytaxt.